Assalomu alaykum. Hozir siz bilan obyektimizga qo'shimcha nuqtalar qo'shishni o'rganamiz. Ya'ni bu editable spline degi komanda hisoblanadi. Editable spline'dan ikkita komanda o'tamiz. Refine va divide komandalarini o'tamiz. Xo'p. Birinchi bo'lib obyektni belgilaymiz. Bu yerda nuqtalar rejimini yoqamiz, ya'ni vertex. Bu yerda refine bor. Mana любой joyga bosadigan bo'lsak, mana nuqtalar qo'shimcha nuqtalar qo'shib beradi. Va buni o'chirish uchun mishkaning o'ng tarafini bossak, bu aktivligini yo'qotadi va buni belgilab turib, xohlagan joyimizga surib bemalol ishlatsak ham bo'ladi. Yoki ikkinchi yo'lini ko'rsataman. Bularni prosta udalet qilish uchun belgilab turib delete qilsanglar, udalet bo'lib ketadi. Misol uchun eshik bo'ladigan bo'lsa, rectangle dan 90 misol uchun hozir bu yerda kichkina chizilgan ekan, shuning uchun mana mana shu misolda eshik deylik. Eshik deymizda shuni y bo'yicha nima menga taqiyman, ya'ni magnet yordamida. Va birinchi asosiy obyektimizni belgilab turib, birni bosadigan bo'lsam, vertex yonadi. Shu yerdan refine bosib turib, magnet yordamida mana nuqtalarni joylashtirib olishim mumkin. Eshik bo'ladigan bo'lsa, buni ya'ni segmentini belgilab turib, ushlab turib delete qiladigan bo'lsam, bu o'rtadagi segment o'chib ketdi. Va mana ortiqcha rectangle olib tashlashim mumkin. Shunda mana G knopkani bosadigan bo'lsam, setkamiz o'chadi, bemalol ko'rishimiz mumkin. Eshigi joyimiz ochildi. Ya'ni bemalol nuqtalarni qo'shishimiz mumkin. Keyin ikkinchi komanda bor, bu divide degani. Bu yerda segmentni belgilaymizda. Mana hamta pastroqga tushiradigan bo'lsak, divide degan komanda bor. Bu yerda bir turibdi. Divide qiladigan bo'lsam, shu segmentga bitta dona nuqtani o'rtasiga, sentrga joylashtirib beradi. Magnetni o'chirib qo'yaveramiz, kerak emas. Agar bu yerda, misol uchun 5 ta nuqta joylashtirib bergan deydigan bo'lsam, divide ni bosadigan bo'lsam, mana 5 ta nuqtani joylashtirib berdi. Bemalol. Shunaqa qilib joylashtirsak bo'ladi. Faqatgina qanaqadir vaziyatda muammo bo'lib qolishi mumkin, bu muammoni ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Orqaga qaytaramiz. Hozir nuqtalarimiz mana vertex ko'rinishida turibdi. Vertexda. Agar bittasini, misol uchun bezier corner qilaman deb, mana mana qo'lini tekis qilib, mana mana burchakroqqa surib qo'yaman. Misol uchun surib qo'ydimmi? Ana endi shunda segmentini ushlab turib, xo'p, divide qiladigan bo'lsam, nuqtalarimiz burchakiga joylashib qoldi, ya'ni 5 tasi chaproqqa joylashdi, chunki buni qo'li cho'zilgani uchun, ya'ni bezier corner nuqtamiz. Shuning uchun shuni to'g'irlash uchun biz oldin Ctrl Z qilib turib, buni belgilab turib, cornerga o'tkazib olsak, ya'ni bizga o'rtaga joylashtirib beradi. Divide qiladigan bo'lsak. Xo'p, nuqtalarni qo'shimcha nuqtalar qo'yishni o'rgandik va ularni o'chirib tashlashni o'rgandik. Xudo xolisa, keyingi darslarda yana boshqa narsalarni o'tamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.